بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي فرض علينا صيام شهر رمضان، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد الذي سن لنا قيام شهر رمضان. رمضان آي روزاسını tutmakını bizlerge farz kılgan Allah Teala'ga hamdü senalar bolsun. Ramazon oyi kechalarini bedor o'tkazmoqni bizlarga sunnat qilgan Rasuli Akram Muhammad Mustafa'ga salovat va salomlar bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Allohumma la sahla illa ma ja'altahu sahlan va in shi'ta ja'alta al-hazna sahlan bi qudratika ya arhamar rahimin. Azizlar, Allah subhanahu va taolo boshimizda soyabon bo'lib turgan Ramazon oyini barchalarimizga xayrli, barakotli qilishini so'rab doim duolarda bo'lib turaylik. Haqiqatan bu oyni fazli ko'p, karami ko'p, xayri ko'p, yaxshiliklari ko'p. Mana shu bir oyni qulay fursat bilib mazkur yaxshiliklardan, fayzi futuhlardan foydalanib qolish paydan bo'lmog'imiz kerak. Ana shu maqsadda har yilgidek bu yil ham yaxshi muxlis insonlarni, idoralarni yordamida shu oy ichida bir turkum suhbatlar, ilmiy ma'rifiy yig'inlar o'tkazish tizimi tuzildi. Allohga beadad shukurlar bo'lsin, hamd sanolar bo'lsin, buni barchamizga nasib etdi. Bu yilgi turkum suhbatlarimizni Ramazon tuhfalari deb atadik. Haqiqatan Ramazoni Karimni hammamizga tuhfalari nihoyatda ko'p. Mazkur tuhfalardan unumli foydalanishimizda Alloh taoloning o'zi yordamchi bo'lsin. Bugun sizlarni Muborak Rakat nomli masjidlaringizdagi suhbatlarimizni masjidni obodligi mavzusida o'tkazishga ko'pchilik bilan maslahat qilib, takliflarga binoan shu rejani qildik. Hammamizga yaxshi tanish bilishki, masjid islom dini musulmon ummatini eng aziz joylaridan biri hisoblanadi. Sajdagoh Allohga ibodat qiladigan maskan hisoblanadi. Masjidni obodligiga siz bilan biz mu'min musulmon bandalarni Alloh subhanahu va taoloning o'zi chorlagan. Chorlaganda ham abadiy dastur bo'lmish ilohiy kitobi Qur'oni Karim oyatlari orqali chorlagan. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda marhamat qilib aytadi. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illallah fa'asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Albatta Allohning masjidlarini faqatgina Allohga iymon keltirgan, oxirat kuniga iymon keltirganlar, namoz o'qiganlar, zakot berganlargina obod qilurlar. Shoyatki ana o'shalar hidoyat topganlardan bo'lsalar, dedi Alloh taolo. Ana masjidni hamma ham obod qilavermas ekan. Masjid Allohning uyi. Allohning uyini kim ko'ringan obod qilmas ekan. Allohning uyini obod qiladiganlarni o'ziga yarasha sifatlari bor ekan. Ana shu sifatlarni ushbu hozirgi o'qilgan tarjima qilingan oyati karimada Alloh taoloning o'zi aytib o'tgan. Birinchisi
Alloh taologa iymoni borlargina masjidni obod qiladi. Ya'ni mo'min banda bo'lish kerak. Allohga iymoni bor odamgina masjidni obod qiladi. Oxirat kuniga iymoni bor, qiyomatga iymoni bor, qiyomatda bo'ladigan barcha tafsilotlarga aniq, ochiq, oydin iymon qilganlargina masjidni obod qiladi. Namoz o'qiganlar, zakot berganlar masjidni obod qiladilar. Ana o'sha Alloh subhanahu va taologa iymon keltirgan, oxirat kuniga iymon keltirgan, namozni to'la to'kis ado etib, zakot bergan, masjidni obod qilganlar shoyatki hidoyat topganlardan bo'lsa. Ana hidoyat topganlardan bo'lish har bir bandani buyuk martabasidir. Orzu umididir. Erishgan eng nihoyiy cho'qqisidir. Ana shu e'tibordan masjid obodligi islom dinida mo'min musulmon ummatida nihoyatda ulug'lanadigan bir amal hisoblanadi. Xo'p, Qur'oni Karimda masjid obodligi to'g'risida oyat kelmoqda. Masjidni obod qiluvchi bandalarning sifatlari zikr qilinmoqda. Masjid obod qilish, masjidni obodligi degan iboradan nima ko'zlanadi o'zi? Ana, buni endi bilishimiz kerak. Hamma ulamolarimiz ittifoq qilib, ushbu oyati karimadagi masjid obodligi to'g'risidagi so'zni boshqa oyatlar, hadisi shariflar, ulamolarning gaplarida masjidni obodligi, masjidni obod qilish, masjidni obod qiluvchi kabi iboralardan ko'zlangan maqsad ikki qismga bo'linadi. Birinchi qismi moddiy obodlik. Ya'ni masjidni moddiy jihatdan obod qilish. Ikkinchi qismi ma'naviy obodlik. Ya'ni Allohning uyi bo'lmiş masjidni ma'naviy jihatdan ham obod qilish kerak bo'ladi. Moddiy jihatdan obod qilish deganda masjid qurish, masjidning binosini qurish, yaxshilab qurish, ozoda tutish, pokiza qilish, ana o'sha masjidlarni go'zal bir tarzda ushlab turish uchun qilinadigan xizmatlarni masjidni moddiy obodonchiligi uchun qilingan xizmat deyiladi. Rasul akram Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam Makka-i Mukarramada 13 yil payg'ambarlik qilgan bo'lsalar, birorta masjid qurilmagan. Ka'bani atrofidagi Masjidil Harom o'z-o'zidan bo'lgan. Lekin hozirgi bizning tushunchamizdagi masjid degan bir bino qurilib, poydevori qilib, boshqa bo'lib musulmonlar erkin ochiq oydin namoz o'qish imkoniga ega bo'lmaganlar. Alloh subhanahu va taoloning amri bilan o'zoti va barakot o'zlarining sahobalari bilan Madinai Munavvaraga ko'chib o'tib yetib kelganlaridan keyin Rasul akram alayhisalatu vasallamni kutib turgan ansoriy sahobalar bilan qo'shilib insoniyat tarixida birinchi marta Qur'on asosida musulmonlar jamoasi to'plandi. Jam bo'ldi. Boshlig'i bor, a'zolari bor, vatani bor, hamma tarafi to'ldi. Ana o'shanda Rasul akram alayhisalotu vasallamning dastlab qilgan ishlaridan biri masjid qurish bo'ldi. Hozirgi kundagi hammamiz ziyorat qilayotgan, hojilarimiz, umrachilarimiz ziyorat qilib kelayotgan Masjidin Nabaviy, payg'ambar alayhisalotu vasallamning masjidiga o'sha paytda asos solindi. Rasul akram alayhissalotu vassalom o'zlari bu ishni boshladilar. Yer egalaridan yerni oldilar. Odamlarni chorlab o'zlari tosh ko'tarib, g'ish ko'tarib ishladilar. Boshqa sahobalar ham mehnat qilib birinchi masjidni qurdilar. Ana undan keyin Qubodagi masjid qurildi. Hozir xatimda qorimiz Masjidun Ussisa ala taqvo. Taqvo asosi, poydevori asosida qurilgan masjid degan Qubo masjidi qurildi. Ana undan keyin asta-sekin musulmonlarning diyorlarida masjid qurish ishlari boshlanib, sekin-sekin
bu narsa taraqqi etib bordi. Bizning aziz vatanimizda ham islom kelib tarqalganidan so'ng bu yerning aholisi islomni go'zal tarzda qabul qilib olib, dunyoning eng go'zal musulmon jamoalaridan bir jamoa bo'lganidan keyin juda ko'plab masjidlar qurilgan. Masjid qurilish ishlari asta-sekin me'morchilikni durdonasiga aylangan. Insoniyatni eng katta me'morchilik obidalari sifatida hozir diyorimizda ba'zi masjidlar xalqaro tashkilotlarni ro'yxatidan o'tgan Masjidi Kalon, shunga o'xshagan bir qancha masjidlarimiz bor. Ammo ming afsuslar bo'lsinki, o'tgan xudosizlar tuzumi vaqtida masjidlarning ko'pi vayron qilindi. Kumpayakun qilindi. G'ishlarini olib o'zlarini kerakli maqsadlarga ishlatishdi. Ba'zi bir masjidlarni har xil odamlarga bo'lib berishdi. Yoki bo'lmasam qandaydir omborxona va shunga o'xshagan, hatto tahoratxona qilib qo'ygan holatlari ham bor edi. Ana o'shanday holatlar bir muncha davom etgandan keyin Alloh subhanahu va taolo yana o'zi lutfi karam ko'rsatdi, mehr muhabbat ko'rsatdi, dinimizga qaytish baxtini muyassar qildi. Ana o'shanda yana masjidlarimiz yangidan qurilish, eskilarini ta'mirlash ishlari boshlandi. Hozir Saqismonda batargan To'xtaboy masjidi o'sha shishadan nimasi edi? Omborxonasi edi. Ichimliklarni omborxonasi edi shishasini. Men o'zim so'rab olib, odamlardan harakat qilishib, odamlar necha kun o'sha yerdan shisha qoldiqlarini tashishgan. Hozir mana shaharning eng go'zal masjidlaridan bittasi bo'lib turibdi. Boshqa masjidlarni ham unda shunday qilindi, yangilari ham qurildi. Asta-sekin, alhamdulillah, ko'rkam, ko'rgan odam havas qiladigan darajadagi masjidlarimiz hozir birin-ketin qat ko'tarib, hammamizni bir ajoyib tarzda ibodat qilishimiz uchun xizmat qilib turibdi. Borgan sari yana yaxshilanib boryapti. Mana yaqinda men bir chet eldan kelgan katta musulmon arbobni Ko'kcha masjidiga olib kirdim. Ko'rib ajoyib bir holatda hayron qoldi. Biz sizlarda shunaqa masjid borligini bilmagan ekanmiz. Men juda ko'p kelganman, o'zi ko'p kelgan odam biz og'aynimiz. Bunchalik bo'lganini bilmagan ekanman deb kelib hamrohlariga aytibdi. Ertasiga hamrohlari iltimos qilib biz ko'rmay qoldik, biz ham borib ko'rib kelaylik deb borib tahoratxonalargacha hamma yoqqa kirib ko'rishib, xursand bo'lishib keldi. Bunaqa masjidlarimiz alhamdulillah ko'payib boryapti. Mana hozir Ramazonni arafasida rasmiy ravishda 3 masjidni qayta qurishga demak hujjatlar bo'ldi. Masjid qavmlariga e'lon qilindi, shu ish boshlanyapti. Bu Yakkasaroy masjidi, Avoyxon masjidi, Puli emas ota degan masjid tamoman yangidan qurishga ish boshlandi. Maxsus tashkilotlar ularni demak chizmalarini chizibdi, shakllarini qipti, hamma yo'q tayyor bo'lyapti. Yana shahrimizda bir qancha masjidlar qayta qurilyapti. Alhamdulillah bularni hammasi bizi baxtimiz. Mana shu ishlarni qilishda ishtirok etgan mu'min musulmonlarga nihoyatda katta ajr savoblar va'da qilingan. Chunki masjid Allohning uyi. Masjid qurgan odam Allohning uyini qurgan bo'ladi. Masjid qurishida ishtirok etgan odam Allohning uyini qurishda ishtirok etgan bo'ladi. Mana shu haqiqatni biz anglab yetishimiz kerak. Allohni eng yaxshi ko'rgan diyorlari deydilar payg'ambar alayhisolatu vasallam o'z hadislaridan birida masjidlardir. Allohga eng mahbub diyorlar, joylar, maskanlar masjidlardir. Fuqaholarimiz aytadilarki, bir odam qizishib ketdi-da qandaydir bir janjalni ustida boshqa bo'lib menga bu dunyoda turish haromdir, agar tursam palon bo'lay deb qasam ichardi. Ammo yo'q dunyo. Qana qiladi buni qasamini? Qasamxo'r bo'lmaslik uchun nima qilamiz desa, masjidga kirib olsa qasamxo'r bo'lmaydi deydi. Chunki bu dunyodan emas masjid. Allohning uyi bu. Ana mana shunday darajada buyuk bir maskanlar hisoblanadi masjidlar. Muborak joylar hisoblanadi. Muazzaz joylar hisoblanadi. Rasul akram alayhi salatu vasallam marhamat qilib aytadilarki,
من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة. Kim Allah için bu dünyada bir mescit kursa, Allah onun için ahirette bir uy kurup beredi, cennette. Bir rivayette kasır deyilgen, kasır kurup beredi. Ulamalarımız etedi ki, şu hadisteki mescit degeni, bizi tasavvurumuzdaki hanakaları var, balakhanaları var, kahatta yarım gehter, ondan az köp cayını egellegen mescitmez. Bitti adam secde kıladan bu cay bosaya mescit değil uğradı deyildi. Bir adamın secdegahı buladığı yeterli cay mescid hesaplanadı. Mescid degeni özü secde kıladığı mekan degeni. Bir adamın secdesi diye yarayırgan cay mescid buladı. Ana, bana şu mescidini kuruş, onu abad kılış maddi cihetten, çıraylı kılış, pakize tutuş işleri şu kadar uluğ ve mübarek, sevabı köp işler hesaplanadı. Elhamdülillah sizlerin işlerinizden köpleriyiz. Ana şunda işlerge iştirak kıgansılar, kimlerdir baş bogan, kimlerdir hüccet kıgan, kimlerdir pulundan yardan bergen, kimdir hunariden yardan bergen, bana apa singillerimiz avukat kılıp, başka kılıp, hem bana zerrece hissası koşulup kosa, inşallah nihayet tekette bir acir sevapke sebep boladı. Şimdi mescidin manevi abadlığı. Bir kısmını tükettik, ikinci kısmı mescidin manevi abadlığı. Mescidin hakiki abadlığı manevi abadlığıdır. Manevi abad ne demek yani? Demek şu kurulgen mescidde Allah'a ibadet kılış. Allah'ın dinini organiş, Kur'an okuş, zikir kılış ve başka şu mescidde kıladığın ibadetlerimizin hepsi mescidin manevi abadlığı hesaplanır. Bu narsa ota muhim narsa. Mescidini sevgan kişi, mescidge bağlıq bolgan kişi, mescidini daim kelip namazlarını mescidde okuyduğun kişilerge acırlar, sevaplar nihayette köp. Sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'nin meşhur bir hadisleri var. Seb'atun yuzilluhumullahu yevme la zille illa zilluhu de başlanan aleyhi hadis. 7 taife kişiler var. Ana şu 7 taife kişilerini Allah Teala özünün sayesinden başka saye yok künde o sayesine aladır. Bugün kıyamet günü. Kıyamet günü kattık cezireme buladı. Cezirmede kagarlar küyüp cizgınak buluş kavpı var. Ana şunda fakat bitti saye buladı. O ham olsa Allah Teala'nın sayesi. Şu sayege Allah özünün sayesine 7 taife kişilerini alarken. Yani iki kıyamet günü necat tapadı bulardı yani bu. Şunlardan bittesi raclun kalbuhu muallakun bil mesecidi. Bir adamı ki onun kalbi mescidlerine bağlangendir. Kalbi mescidlerine bağlangen adam kanaka dese daim mescidini öyleydi. Keçkamas mükün ben namazı vakti de barışım gerek mescidge de keledi. Çıksa yana kayıtışını öyleydi. Daim 5 vakit namaz okuyduğun adamın kalbi mescidge bağlıq buladı. Saatini karaydı, işini, recasını doğruluydu. Ne kısa kıladı, mescitteki cemaattan keçkamaydı, urunadı. Ana oşa adamını Allah Teala kıyamet günü de özünün sayesinden başka saye yok künde o sayesini alarken, rahim kılarken, şefkat kılarken o sebep ne mi? Sebep haligi. O adamın kalbi mescidge bağlıq turgan. Daima şu demek mescidge bağlıq bulup cemaat namazlarına katınıp okup Allah'ın zikrini kılıp Kur'an'ın tilavatını kılıp ve başka sevaplı işlerini kılıp yürgen insanlar hesaplanadı. Ana mana şu hakikatlerini hem biz yakşı oylayıp Allah'ın bergen nimetlerine şükür kılışımız, bazı bir esiden çıkıp kalan adamlarına düşündürüp, onlarına hem mana şu baktan müyesser bulup, hissedar buluşları için çarlaşıp, cemaatine katlaşışları, adablik, ahlaklı buluşları, her hıl bulmağır kâletlerden çetlenişlerini Allah Teala nasip kıgan bolsun, köpçülüğünün kalbini demek mescidge bağlasın, acir sevaptan bahramand kılsın. Mescidlerini yine faziletlerden köpü aynıysa Ramazan-ı Şerif'te ayan buladı.
Ramazon-i Sharifdagi xatmi Qur'onlar ayniqsa nihoyatda katta baxt saodatlar hisoblanadi. Rasul akram alayhissalotu vassalom har yili masjidda e'tikof o'tirar edilar. Qur'onni boshidan oxirigacha Jabroil farishta alayhissalomga o'qib o'tkazar edilar. Vafot etadigan yillari bir emas, ikki marta o'qib o'tkazganlar. Sahobalar buni bilganlaridan keyin idroq qilganlari, ha, Rasululloh har yili alayhissalotu vassalom Qur'onni bir marta o'tkazar edilar. Bu yil ikki marta o'tkazdilar. Umrlari oxirlab qopti shekilli deyishgan. Haqiqatdan yanagi Ramazon kelguncha u zoti babarakot bu dunyodan rihlat qilganlar. Rasul akram alayhissalotu vassalomning davrlarida bugungi siz bilan bizga o'xshab taroveh o'qish yo'q edi. Ko'pchilik o'zi o'qigan. Rasul akram alayhissalotu vassalom ham o'zlari o'qiganlar, Qur'onni o'shunda o'qiganlar. Sahobalar ba'zi vaqtlarda kelib iqtido qilishgan, keyin juda ko'payib ko'chalargacha odamlar chiqib ketgandan keyin chiqmay qo'yganlar. Men buni chiqaversam vojib yoki farz bo'lib qolsa ummatimga qiyin bo'ladi deganlar. Rasul akram alayhissalotu vassalomdan keyin Hazrati Umar radhiyallohu anhu ning davrlarida odamlarni o'tib ketyatib Ramazon kuni qarasalar, Ramazon iftordan keyin kimdir birov bilan gaplashib o'tiribdi masjidda, kimdir o'zicha qiroat qilyapti, kimdir nafl namoz o'qiyapti, har kim har xil. O'ylab turib, bularni bir qorini orqasiga jamlamasak bo'lmas ekan dedilar-da, ertaga ertasiga eng mashhur qori bo'lgan Qur'on qiroatida nihoyatda mohir bo'lgan Ubay ibn Ka'b radhiyallohu anhu ni chaqirib, bugundan taroveh bo'ladi, sen o'tib xatm qilasan deb buyurdilar. Masjidlarni tozalatdilar, chiroqlarni, fonuslarni yoqtirdilar, odamlarni tayyorladilar va jamoatni to'plab Ubay ibn Ka'b radhiyallohu anhu masjid taroveh namozida hozirgiga o'xshatib, demak, xatm qilishni boshladilar. Ana o'sha ishni hozir alhamdulillah siz bilan bizga mana shu nasib etyapti. Buni ham aytar ekanmiz, avvalgi aytganidek yoshlar bilib qo'yishi uchun haqiqatni aytib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Bundan 30 yil avval, undan ko'proq yil avvallari xatm degan narsa bizda yo'q edi. Azgina sonli masjidlar bor edi. Unda shu keksayib qolgan odamlar 20 rakat nimani alamtaradan oxirigacha 2 marta qaytarib, zam qilib nimani o'qib ketishaverar edi taravihni. Keyinroq sal nima bo'lganda bir joyga ruxsat beradigan bo'lgan. Domla bobom yaxshi biladilar, xasti imomni o'zidagina xatm bo'lar edi, boshqa hech qayerda bo'lmas edi. Viloyatlarda ham qandaydir bir Alloh ko'mak berib qolsa bitta joyga ruxsat berardi. Alloh rahmat qilsin, bizi otamiz yugurib yurib 2 yil, 3 yil, 4 yilda bir martaga ruxsat olardilar. Toshkentdan kelib qog'oz ko'tarib borardilar. O'shunda izlab qor topilmaydi haliginga. Bitta joyga xatimga o'tgani qor topilmaydi. Bo'lsa ham qo'rqadi kelgani. Ana qorbolarni yalinib, yolvorib olib kelib, keyin xatim qilinar edi. Unda ham azgina odam ishtirok etar edi. Albatta oddiy tarovihdan ko'ra ko'proq bo'lar edi odam. Keyin Alloh nasib qildi. Mana 89-yillarda juda yaxshi bir holatlar bo'lib, hamma yoqqa ruxsat bo'ldi. Shunda biz o'zimiz uyushtirdik. Men o'shunda muftiy edim, aytdim. Bu nimaga xatimga ruxsat so'rab kelmanglar. Allohning ibodatiga ruxsat so'ramaydi. Kim imkonini topsa qilaversin. Qilaversin desa, qarasak odamlar qila olmayapti. Keyin to'plab qorilarni yubordik. Misol uchun Yahyo Qoraka bilan Abdulhakim qorini farmon chiqarib, buyruq qilib Xorazmga yubordik. Borsa xatimga turadigan odam yo'q. Masjidning imomi bor, yana 5-10 odam bor xolos. Qolganlar kelmaydi, yo'q. Katta yoshdagi bir qori bo'lib bor ekan, ziyoratlariga borsa biz qo'rqib qolganmiz. Avval xatm qilganlarni o'qularida, buqularida eshitib yuragim oshiqyapti-yu, bora olmayapman qo'rqib deganlar. Mana hozir Xorazmda ham qori bor. Xorazmda ham xatim bor, Buxoroda ham, boshqa yerlarda ham, hammasida. Hozir bilasizlarmi, bugun nechta yerda xatm bo'lyapti? 800 yerga, 800 masjidga yaqin. 800 to'lamas, 700 qancha ham masjidda, domla bobolar aytgandir, nechta edi? 774. Ha, 774 ta masjidda ro'yxati bor. İdoraning ro'yxati bo'yicha masjid bo'lyapti hozir, bugun mana shu soatda. Bu juda katta baxt bu. Qolganlari keyingi 15 kunlikda qilamiz deyishyapti. Mana bular nihoyatda yaxshi. Haligi aytganimiz, masjidni ma'naviy obodonchiligi shu.
Bu iş ulug iş. Kur'an'ın her bir harfiga savab veriladi. Ve bu verilgan savab 10 marta oddiy paytlarda ko'paytib veriladi. Ramazonda esa undan ham ko'p qilinadi. Ana bu mohiyati nihoyatda ulug. Bu yerda bo'lgan fayzi futuh, xayr barakalar butun yurtga tarqaydi. Baraka bo'ladi, tinchlik bo'ladi, omonlik bo'ladi. Qilinadigan duolar qabul bo'lib qolsa, u ham xayr barakaga sabab bo'ladi. Mana shular hammasi bizi katta baxtimiz, ulug' saodatimiz hisoblanadi. Shuning uchun doimiy ravishda musulmon ummatini ajralmas qismi o'laroq Allohning baytlari, uylari bo'lgan masjidlarni ham moddiy tarafdan, ham ma'naviy tarafdan obod qilishga har bir mu'min, har bir musulmon qo'lidan kelgan hissasini qo'shsa, o'zi uchun baxt bo'ladi, o'zi uchun saodat bo'ladi, eli uchun, yurti uchun xayr barakaga xizmat bo'ladi. Mana shu holatlar hammasi go'zal bir holatlar. Mana shu qorilarni qilayotgan tilovatini har bir harfi nihoyatda ko'p savobga sabab bo'ladigan amaldir. Buni yana Alloh taolo ko'paytirib beradi. Uni ustiga mana shu qorilarni ko'payishini o'zi ham bizi baxtimiz, saodatimiz. Chunki Allohning kalomini yod olgan qori odamlarning ko'pligi. Bundan bir necha yil avval musulmon davlatlarini elchilari bilan suhbatda bittalari aytib qoldiki, men avval Janubiy Afrikada bo'lganman. U yerdagi odamlar arab emas. Shularning ichida bir ikkita qorilari bor edi, ko'rib hayron qolganman. Bu yerda ham shunaqa bo'lsa kerak deb gapirdi. Men aytdim, janob elchi, bizda har qadamda qori, alhamdulillah. Hali Ramazon bo'lsa ko'rasiz. Keyin ko'rdi o'sha elchi, haqiqatan men qoyil qoldim dedi. Chunki arab tilini bilmasdan Qur'onni yollab namozda turib avvalidan oxirigacha tajvid bilan o'qib berish bu juda katta gap. Uni eshitganlarni ham baxti, saodati, xayri, barakasi bo'ladi. Buni ustiga mana shu qorilarni hammalarini sanadi Rasululloh alayhisolatu vasallamga yetib boradi. Qori ustozidan o'rgangan, ustozidan shundoq bo'lib borib sahobalarga, sahobalardan Rasulullohga, Rasulullohdan Jibril alayhisolamga, o'kishidan Allohga yetadi. Bu ulug' narsa. Mana shu narsa hujjat dalili qog'ozda yozilgan shaklda yo'q edi. Men qori bovalarni chaqirib aytdim. Bu qorilarni hammalarini sanadi bo'ladi. Sizlarniki qani? Bizi o'zimizni o'zbek mana shu O'rta Osiyo qorilarini sanadi qani? Ustozlarimizda bor edi. Bo'lmasa iltimos qaranglar, topinglar. Xudo rahmat qilsin, Abdulboqi qori bova degan qari qori bova bor edi. Shu kishi qayerdandir topib keldilar. O'zlari qari odam mana shu Toshkentga kelib, menga qo'limga tutqizganlar, mana ta'sirdir. Hozir shularni hammasini o'rganib, hozirgi kunda qorilarimizga shu ijozat, qorilik sanadi, silsilasi, sajarasini demak yo'lga qo'yyapmiz, harakat qilyapmiz, bo'lyapti shu narsa. Yaqinda mana Qur'on ilmlari degan katta kitobim chiqdi. Faqat Qur'onni Karimga bag'ishlangan. Qur'onga bag'ishlangan bir necha ilmlar bor. Shularning ilmlarining majmuasi Qur'on ilmlari degan ilm fan bo'ladi. Ana shunda mana shu qorilar to'g'risida, qiroatlar to'g'risida ham alohida ilm bor. Ana shu ilmni bayon qilib tushuntirish jarayonida o'sha Abdulboqi qori bova olib kelgan sanadni hozir Hasan Husan qorilarimiz bor. Shular yana ham chuqur o'rganib, tahqiq qilib berishdi, shu kitobga yozdik. Men buni ilmiy omonat sifatida sizlarga aytib qo'yapman. Hozir qorilarning orqasida turib o'qiyapmiz biz, bu qori o'zini ustozidan yoki Qur'onga qarab yodlab olgan narsa emas bu. Rasulullohdan bizga yetib kelgan, Jibril alayhisalomdan yetib kelgan Allohning haqiqiy kalomini biz eshitayotganimiz hujjat bilan, dalil bilan, imzo bilan, qorilarning silsilasi bilan tasdiqlangan qiroatni eshityapmiz. Shuning uchun sizlar hozirgi qilayotgan xatimda turishinglar oddiy ish deb qaramanglar. Bu buyuk ish bu. Ulug' ish bu. Allohning kalomini eshitish, ajridan, savobidan bahramand bo'lish. Mana shu qiroat savob orqali, ana shu qorilarimizning silsilasi orqali Rasulullohga, Jibril farishtaga yetib borish, Allohning kalomini asosiy manbaga yetib borish baxti bu. Mana shu haqiqatlarni inshaalloh hammamiz yaxshi tushunib, ahl inoq bo'lib, doimiy mana shu masjidni ham moddiy, ham ma'naviy obodonchilik uchun harakat qilib boraversak, hamma ish yaxshi bo'ladi, xayr bo'ladi, baraka bo'ladi, bu dunyo va oxiratni baxtiga, saodatiga muyassar bo'lamiz. Bismillahir Rohmanir Rohim. Alloh, biz ojiz bandalaring o'zingni ulug' oyingda,
özünün üylerinden bir uy bulmuş uşbu rakat masjidide Hatmi Kur'an kılarak bir marifi sohbet uyuşturduk. Bunda özünün baytin bulmuş masjidlerinin maddi ve manevi abadlığı doğrusu da söz yürüttük. Hammalarımızga ve bizni yakınlarımızga, elimiz, yurtumuz, barcha halkımızga özünün baytlerin bulmuş masjidlerini hem maddi taraftan ham ma'naviy tarafdan obod bo'lishga hissa qo'shadigan bandalaringdan bo'lishimizni nasib etgan. Parvardigora masjid qurib, masjidning binolarini obod qilib azoda tutganlarni barchalariga qiyomatda o'zing qasrlardan yaratib bergan. Masjidni ma'naviy obod qilganlarni hammalariga masjidga qalblari bog'liq bo'lganligi uchun qiyomat kunida o'zingni soyangdan boshqa soya yo'q kunda o'zingni soyangda turib jannatga kirishlarini nasib qilgan. Va sallallohu ta'ala ala xayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rahim. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وَأَنَّ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ أَعْتَدْنَا لَهُمْ عَذَابًا أَلِيمًا سُبْحَانَ رَبِّكَ رَبِّ الْعِزَّةِ عَمَّا يَصِفُونَ وَسَلَامٌ عَلَى الْمُرْسَلِينَ وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Allah o'zing o'qilgan ushbu tilovat Qur'on savobidan o'tgan barcha mu'min va mu'minatlarni bahramand aylagin. Xususan bizi yurtimizdan o'tgan azizlarimizni, ushbu dahadan o'tgan azizlarimizni, bu muborak rakat masjidini qurib o'tganlar, unda ibodat qilib ishlab o'tganlarni barchalarini, masjidni qurganlaridan o'tganlar, ishlab o'tganlaridan hozirgi holda ichida turib o'zingga qo'lini ko'tarib duo qilib turgan bandalaringdan o'tgan azizlarni barchalarini bahramand aylagin. Alarni g'ariki rahmat, choyistai jannat qilgin. Qabrlarini munavvar aylab, oxiratlarini obod qilgin. O'zlarining iymonlari, ibodatlari, amali solihlarini hamroh aylab, ularni yo'qlab qirayotgan biz farzandlari, mo'min musulmon birodarlarining duolarimizni haqlarida qabul aylab, oxiratdagi maqomlarini yuksalishiga sabab chiqirgan. Alloh qolganlarni barchalarini o'zing Qur'on hidoyatiga boshlagin. Ulug' Ramazon oyining kunduzlari tutayotgan ro'zalarimizni dargohingda qabul aylagin. Gunohlarimizni kechirishga sabab chiqirgan, ajrini savobini ko'paytirib bergan, tutgan ro'zalarimizni qiyomat kunida o'zimizga shafoatchi bo'lib qo'limizdan tutib rayyon eshiklaridan jannatga olib kirishini nasib etgin. Alloh qilayotgan xatmi Qur'onimizni ham dargohingda qabul aylagin. Bu xatmi Qur'onda Qur'oni Karimni har bir harfiga beriladigan ajr savoblarni barchalarimizga ko'paytirgan holda o'zing erishtirgin. Parvardigora Qur'oni Karimni barchalarimizga qiyomatda shafoatchi qilib qo'limizdan ushlab jannatga yetaklab kirishini nasib etgin. Ushbu Qur'on hidoyati asosida yashab borishimizni o'zing ta'minlagin. Parvardigora Qur'oni Karimni doimo bizga ulfat bo'lishini, hidoyatchi bo'lishini nasib etgin. Alloh o'zingdan yolborib so'raymiz. Barcha mu'min musulmon bandalarini, shularning qatorida ushbu masjidda o'tirib o'zingga ojizona qo'llarini ko'tarib duo qilib turgan bandalaringni, oila a'zolari, bola chaqalari, qavmi qarindosh, hech aqrabo, yor do'st birodarlari bilan barchalarini sog'-salomat, tinch-omon qilgin. Turli balo ofatlardan, xavfi xatarlardan o'zing asragin. Umrlariga, rizqlariga, kasblariga baraka bergin. Xonadonlarida qut baraka, fayzi futuh, iymon, e'tiqod, taqvo, ibodat bardavom bo'lishini nasib etgin.
Parvardigara o'sib kelayotgan yosh farzandlarimizni barchalarini o'zing hibzi himoyangda asragin. Sog'-salomat, tinch omon butun unib o'sib borishlarini ta'minlagin. Bu farzandlarning rizqini ulug' martabasini baland qilgin. O'zingni yaxshi taniydigan, ibodatingda sobit qadam bo'ladigan, ikki dunyoning baxtiga, saodatiga musharraf bo'lib, ota-onalari, qavmi qarindosh, el yurt mo'min musulmon birodarlariga ko'z quvonchi bo'ladigan ulug' farzandlardan bo'lishlarini nasib etgin. Alloh Ramazoni sharifini sharofatidan elimiz, yurtimiz, xalqimiz boshidan o'zing rahmatlaringni yog'dirgin, marhamatlaringni, barakotlaringni yog'dirgin, tinchlik bergin, omonlik bergin, xayr bergin, baraka bergin. Alloh biz ojiz bandalaring, bandaligimizni his etib, o'zingdan boshqa yordamchimiz yo'qligini his etib, o'zingdan ko'mak tilab duo qilmoqdamiz. Bu duolarimizni qabul aylagin. Alloh ichimizda bemorlarimiz bor, ularning dardlariga shifoi komil bergin. Mushkuli borlarimiz bor, ularning mushkulini o'zing kushoyish aylagin. Hojatmandlarimiz bor, ularning hojatini o'zing ravo qilgin. Parvardigora, kasallarimizni dardlariga shifo bergin. Qarzdorlarni qarzini uzishda o'zing yordamchi bo'lgin. Farzand talablarga qo'sha-qo'sha farzandlarni bergin. Ilm talablarini, zehnini o'tkir, hafizasini baquvvat qilib, ilm yo'llarini keng ochib, yaxshi ilmlarni egallab, o'zlari, oilalari, elga, yurtga xizmat qilishlarini nasib etgin. Alloh o'zingdan yolvorib so'raymiz. Kasbkordagi azizlarimizning barchalari, hammalarini kasblariga, korlariga baraka bergin. Dasturxonlarini to'kin sochin qilgin, turmushlarini farovon qilgin, o'zlarini bergan ne'matlaringga shukrni o'rniga keltirib, ibodatingda sobit qadam bo'lishlarini nasib etgin. Alloh ushbu masjidni tutib turgan azizlarimizni barchalariga, xususan muhtaram imom domlamiz, u kishining noiblari, mutavallilari, masjid hay'atlari a'zolari, masjidning doimiy qavmlari, mahalla ko'ylari, hammalarini o'zing hifzi himoyangda asragin. Sog'-salomat, tinch-omon qilgin. Baytingni, uyingni xizmatida bularni bardavom qilgin. Yana ko'p yillar mana shunday yaxshi ishlarni qilib, ajr savob topib, xatmi Qur'onlarni uyushtirib borishlarini nasib etgin. Xalqimizga buyuk Ramazon oyida, taroveh namozida buyuk qalaming Qur'onni xatm qilib o'qib berayotgan qorimizni o'zing hibzi himoyangda asragin. Zehnlarini yana o'tkir qilgin, hafizalarini yanada baquvvat qilgin. Erda, yurtda doimiy ravishda Qur'on nurini taratib borishlarida o'zing ko'makchi bo'lgin. Bu kishini tug'ib katta qilgan ota-onalari, o'qitib qori qilgan ustozlariga izzat tojini kiygizgin. Bu kishiga o'xshagan qorilarimizning sonlari yu sifatlarini o'zing ziyoda qilgin. Doimiy ravishda elga, yurtga kalomingni yetkazib, go'zal tilovatlarni qilib, xatmi Qur'onlarda bardavom bo'lishlarini nasib etgin. Alloh elimiz, yurtimizda, barcha joylarda, xususan ushbu masjidni ikki taraflama obod qilgan bandalaring, moddiy tarafdan obod qilganlar, ma'naviy tarafdan obod qilganlarni ajrlarini, savoblarini ko'paytirib bergin. Masjid qurishda ishtirok etganlarga beradigan ajringdan, savobingdan ziyodasini bergin. Parvardigora, masjidlarni ma'naviy obod qilib, jamoat namozlarida, xatmi Qur'onlarda, boshqa majlislarda masjidga kelib ishtirok etib yurgan azizlarini hammalarini, qalblari masjidga bog'liq bo'lganlari uchun qiyomat kunida o'zingni soyangdan boshqa soya yo'q kunda barchalarini o'zingni soyangga olgan. Parvardigora, masjidni yaxshi ko'radigan bandalaringni sonini ko'paytirgin. Masjidga kelib namoz o'qiydigan bandalaringni sonini ziyoda qilgin. Parvardigora, o'zingni rahmatingga noil bo'ladigan bandalaringni hammalarini ziyoda qilgin. Parvardigor, o'zingdan yolvorib so'raymiz, el yurtni tinchomon qilgin, aziz vatanimizni jannat makon qilgin, xalqimizni o'zingni roziligini topadigan xalqlardan bo'lishini nasib etgin, barchalarimizni iymonda, islomda sobit qadam qilgin, o'zingni hidoyatingdan ayirmagin. Yanagi ramazonlarga sog'-salomat, tinchomon kelib, bundan ham go'zal ravishda, go'zal holatlarda, xatmlarda qatnashib, ajr savoblarga noil bo'lishimizda o'zing yordamchi bo'lgin. Robbana atina fid dunya hasana va fil oxirati hasana va qina azobannar va sallallohu ta'ala ala xayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rahim. Har kuni namoz asnolarida, to'ylarimizda, g'animatlarimizda
Allah'ına ayet ve Cenab-ı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerindeki ahkamlarını işitip kalplerimiz münavvat olup oraya kılar. Yani şu hizmetini kılıp duruyan barca ulemalarımız kadarıdır. Bugünkü meclisimizi başkarken üstadımızın sağa selametliklerini yakışıklar. Bu yıllar ile kalbimizde ayet ve hadislerle ahkamlarını yetkizip kalplerimizi münavvat kılıp kalplerimizi oylatıp barışlarını ve devam buluşlarını umurlarını uzun ziyade kılıp semavi aradi kurunar kurunmaz kongursuz hadiselerden uzun esra geysen ve sallallahu ta'ala ala khayru halkihi Muhammedu ve alihi ve ashabihi ecma'in kim bir olimni ziyorat qilsa u meni ziyorat qilibdi va man sofaha olimdan fakanna masofahani kim bir olim bilan ko'rishsa u man bilan ko'rishibdi va man jolisa olimdan fakanna najolisani kim bir olim bilan o'tirsa u man bilan o'tiribdi va man jolisani dunyo ajrasa allohu ma'i fil janna kim bir olim bilan o'tirgan bo'lsa qiyomatda jannatda man bilan o'tiribdi dedilar. Shunda ulug' kunda turibmiz, ulug' daqiqalarda Alloh taolo ustozimiz shayx hazratlarining qadamlari bilan yurtimizni yanada Alloh xayr barakat qilsin. Amin. Alloh taolo bugun juda ham qalblarimiz sakinat topsa, parvardigor yurtimizni ham tinch qilsin. Payg'ambar alayhissalom bir birovga hadyalar berib do'stlashib muhabbat yashiradigan ekanlar. Bugün Hazretimizde kapalımız var, maşını giydiremiz. Allah'ım. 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 Allah'ım.